Assalomu alaykum, hurmatli abituriyentlar va kanalimiz obunachilari. Bugun biz sizlar bilan birgalikda navbatdagi onlayn adabiyot darslarimizga davom etamiz. Biz sizlar bilan bugun 6-sinf darsligida berilgan Alisher Navoiy haqidagi ma'lumotlardan bugungi video darslarimizni boshlaymiz. Demak, birinchi mavzuimiz Alisher Navoiy. Alisher Navoiy haqidagi ma'lumotlarimiz bizga barcha sinflar darsligida berilgan 5-sinfdan 11-sinfgacha adabiyot darsliklarimizda barcha sinflarda Alisher Navoiy haqida va uning ijodi haqida bizga berilgan ma'lumotlar berilgan. Chunki Alisher Navoiyning ijodini bir dengiz deb tasavvur qiladigan bo'lsak, uning tubiga, uning asl mohiyatiga yetish bu oson ish emas. Shuning uchun Alisher Navoiyni biz har bir sinflarda turli xil mavzularda yozilgan asarlarini o'rganib chiqamiz. Bugun 6-sinf adabiyotida berilgan nazariy ma'lumotlar haqida va uning asari haqida ko'rib chiqamiz. Alisher Navoiy bilamizki, o'sha Hirotda ta'allud topganligini, uning onasini Onasi ham bizga fozila ayollardan hisoblanganligi, otasi esa G'iyosiddin Bahodir ekanligini, ukasi hatto Darvishali ekanligini biz sizlar bilan birgalikda 5-sinf darsliklarida ko'rib chiqqan edik. Alisher Navoiyning buyuk asarlaridan biri hisoblangan Xamsa bizga berilgan 6-sinf adabiyotida va Xamsa yozish haqida va kimlar Xamsa yozganligi haqida qisqacha ma'lumot berilgan. Biz sizlar bilan birgalikda keyingi sinf darsliklarida Xamsachilik tarixlarini ham birgalikda o'rganib chiqamiz. Dastlab Xamsa yozish bizda Ozarbayjon shoiri Nizomiy Ganjaviy tomonidan boshlanib berilgan. Ozarbayjon shoiri Nizomiy Ganjaviy tomonidan va undan so'ng esa Hind adibi bo'lgan Xusrav Dehlavi va bundan so'ng esa Fors tojik namoyandasi hisoblangan Abdurahmon Jomiy va O'zbek adabiyotining vakili hisoblangan Alisher Navoiy tomonidan mukammal Xamsa yaratilgan. Umuman adabiyot tarixida Xamsa yaratgan insonlar juda ko'p bo'lishgan, lekin Xamsani o'ziga xos bo'lgan shartlari mavjud. Mana shu shartlarni mukammal holda bajargan insonlarimiz mana shu ijodkorlarimiz hisoblanadi. Ozarbayjon shoiri Nizomiy Ganjaviy, Hind shoiri Xusrav Dehlavi, Fors tojik shoiri hisoblangan Abdurahmon Jomiy va turkiy adabiyot namoyandasi hisoblangan Alisher Navoiy tomonidan Xamsa asarlari yaratilgan. Xamsa bilamizki, bizda 5 ta dostondan iborat bo'lgan va ana shu 5 ta dostonning ham har birini o'ziga xos talablari bo'lgan bizga yirik asar hisoblanadi. Bizda Alisher Navoiyni hayotiga va hayotini o'rganib chiqadigan bo'lsak, uning juda ham ko'plab nasriy asarlari va she'riy devorlari borligini biz guvohi bo'lishimiz mumkin bo'ladi. Bundan tashqari bizda Alisher Navoiyning Mahbubul Qulub asari olingan ekan. 5-6 sinf adabiyotida Mahbubul Qulub asari berilgan. Bu Alisher Navoiyning umrini so'ngida yozilgan asari hisoblanadi. 1500-yilda yozilgan. Shu o'rinda yana bitta o'rinda eslatib o'tmoqchiman. Yillardan savollar tushadimi deb savollar berishgan izohlarda yo'q. Adabiyotdan test tushganida yillardan umuman savol tushmaydi. Biz shunchaki sizga ma'lumot sifatida sizning ongingizda o'sha tasavvur paydo bo'lishi uchun yillar haqida ba'zi o'rinlarda aytib ketamiz. Yillardan savollar tushmaydi. Xo'p, endi bizda Mahbubul Qulub asari berilgan. Mahbubul Qulubda o'ziga xos jihati ham she'riy ham nasriy usulda yozilgan. Bu she'riy yoki nasriy asar emas, ikkalasi aralash. Ba'zi o'rinlarda she'riy, ba'zi o'rinlarda nasriy ma'lumotlar berilgan asar hisoblanadi. Mahbubul Qulubning hozirgi tildagi tatbilini tarjimasi emas, tatbili deyiladi bunda. Tatbili bo'ladigan bo'lsa, ya'ni o'sha Alisher Navoiy tilini hozirgi zamonga moslashtirib tarjimasini tatbilini bizda Forso Shamsiyev tomonidan yaratilgan. Forso Shamsiyev bizda Mahbubul Qulubni hozirgi biz tushunadigan tilimizda tatbil qilib chiqqan ekanlar. Mahbubul Qulub asarida berilgan ma'lumotlar bilan sizlar bilan tanishib chiqamiz. Ushbu ma'lumotlarga ahamiyatli bo'lishingizni tavsiya qilamiz, chunki 2019-yildan buyon, hozir 2022-yil bo'ladigan bo'lsa, mana shu Mahbubul Qulubdan savollar har doim aylanib yuribdi. Bu faollashgan Mahbubul Qulubdan hozirgi kunda testlar tushish ehtimoli katta. Mana shunga yaxshilab ahamiyat berishingizni tavsiya qilamiz. Bizda Mahbubul Qulubda bizda 3 qismdan iborat bo'lgan asar hisoblanadi. Asosan bu asarda yaxshilikning hislar, yaxshi hislatlar va yomon hislatlar bizda ta'riflanib berilgan ekan. Bizda birinchi bo'lib bizda ushbu asarimiz tanbehlardan iborat. Tanbehlarni sonini yodlab qolishingiz shart emas. Masalan, 11-chi tanbeh, 12-chi tanbehni yodlab qolish shart emas. Faqatgina uni ichidagi nasriy bayonini bilsangiz siz uchun yetarli bo'ladi. Birinchi tanbehimizda bizda saxovat haqida gap yuritiladi. Saxovat
insoniyat bog'ining hosildor daraxti, balki daraxtining foydali mevasidir deyilar. Demak, saxovat insoniyat bog'ining hosildor daraxti, balki hosildor daraxtning ham eng shirin mevasi hisoblanishi bizda mana shu Mahbubul Qulub asarida berilgan. Mana shu ta'riflarni iloji boricha yodlab qolishingiz kerak bo'ladi. Demak, saxovatga berilgan ta'rif u hosildor daraxt, balki daraxtning ham eng foydali mevasi hisoblanadi. Demak, insonni umridagi eng foydali meva, ya'ni eng foyda beradigan bizga jihatimiz saxovat hisoblanar ekan. Endi saxovat odamiylik bulkining mavj urib turgan dengizidir, balki u to'lqinli dengizning bebaho gavharidir. O'sha dengizga o'xshatilyapti, dengizdan so'ngisi dengizda ham juda ham qimmatli bo'ladigan uning gavhariga o'xshatilmoqda. Demak, saxovat bizning umrimizdagi shunday qimmatli bir fazilat hisoblanar ekan. Saxovatsiz odam yog'insiz bahor bulutiga va hidi yo'q mushkambarga o'xshaydi. Demak, bu ta'rif ham bizda o'sha Mahbubul Qulub asaridan olingan. Demak, saxovatsiz inson o'sha hidi yo'q mushkambarga o'xshar ekan. Uni mushkambar ko'rinishi bo'ladi, lekin uni hidi bo'lmaydi. Hidi bo'lmagan mushkambar esa bizning mushkambar hisobiga o'tmaydi. Demak, inson bo'lsa-yu, uni saxovati bo'lmasa, u tirik siyratdan boshqa narsa hisoblanmas ekan. Haqiqiy inson hisoblanmas ekan. Mana shu haqida bizda so'z yuritiladi. Keyingi ma'lumotlarimizga o'tadigan bo'lsak, bizda oliy himmat odam va behimmat odam o'zaro zidlanib ta'riflanadi. Oliy himmat inson kim? Oliy himmat inson bu balandparvoz lochin. U qanchalik parvoz qilsa ham balandlanib yuksalib ketaveradi. Chunki uning himmati uning qanoti hisoblanadi. Endi behimmat odam kim bo'ladigan bo'lsa, bu sichqon ovlovchi kalxatdir. Kalxat ham ucha oladi, lekin uning manzili o'sha baland tog'lar emas. Uning ishi sichqon ovlashdir. Ya'ni olimpik hayvonlarni ovlash. Demak, inson behimmat bo'ladigan bo'lsa, mana shu holatlarda tushishi mumkin ekan. Keyingisi, arslonning maqsadi ov qilib yirtqichlarni to'ydirish. Sichqonning harakati esa o'g'irlab don yig'ish. Demak, bizda arslon va sichqonning harakati o'zaro ta'riflangan. Arslonning maqsadi ov qilib, ya'ni o'zi harakat qilib, o'zini qo'lidan keladigancha darajada o'zini yirtqichlarini, yirtqich bo'lsa ham o'sha to'ydirish. U o'zini mehnati orqali to'ydirmoqda. Endi sichqonning harakati esa, sichqonning harakati bu o'g'irlik ish ekanligi bizda Mahbubul Qulub asarida berilgan ekan. U tubanlik qilinmas, himmatsiz odam xazina topsa ham boylik buyuklarga teng bo'lmas. Himmatsiz odam, demak, xazinasi bo'lsa ham, u juda ham ko'p boylikka ega bo'lsa ham, u buyuklarga teng emasligi keltirilmoqda. Demak, buyuk insonlarning siri bu himmat hisoblanar ekan. Keyingi ma'lumotlarimizga o'tamiz. Isrof qilish bu saxiylik emas. Misol uchun, ba'zi bir o'rinlarda ko'ramiz, saxiylik uchun tarqatiladi, lekin bu isrofga o'tib ketadi. Demak, isrof qilish orqali tarqatilgan mol saxiylik hisoblanmas ekan. Va bundan tashqari, halol molni kuydirganni devona deydi. Yorug' kunda chiroq yoqqanni, ya'ni sham yoqqanni aqldan begona deylar ekan. Demak, bizda halol molini kuydirgan insonlarni devona deyishar ekan, yorug' kunda sham yoqqanlarni, ya'ni o'sha yorug' kunda chiroq yoqqanlarni aqldan begona deyish ham bizda Mahbubul Qulub asaridan olingan. Bitta kulchani ikkiga bo'lib, yarmini muhtoj insonga, yarmini o'ziga olib qoladigan bo'lsa, bunday insonlar saxiy hisoblanadi. Agar o'sha bitta kulchani hammasini muhtojlarga beradigan bo'lsa, bunday insonlar axiy insonlar deyilar ekan. Demak, bizda saxiy bor ekan, axiy bor ekan. Axiy do'sti. Demak, saxiy bilan axiy turgan paytda siz axiyni do'st deb tanlashingiz kerak bo'lar ekan. Demak, axiylik saxiylikdan ham yuqoriroq darajada turadigan o'rin ekan. Mahbubul Qulub asarida xilm to'g'risida ham ma'lumotlar beriladi. Xilm bu bizda yumshoq tabiatlilik hisoblanadi, ya'ni muloyimlik hisoblanadi. Endi xilm inson vujudining xushmanzara mevalik bog'idir. Odamiylik olamining javohiriga boy tog'idir. Demak, inson har qancha harakat, har qanday vaziyatda ham iloji boricha yumshoq tabiat bo'lishi kerakligini va bu uning o'sha tog'idagi buyuk xazinasi ekanligi ko'rsatib o'tilmoqda. Biz 5-sinf darsligida ham ko'rgan edik, bir kishi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga nasihat qiling deganlarida g'azablanmagin deb javob bergan edilar. Demak, biz haqiqiy inson bo'lishni, haqiqiy odamizot bo'lishni xohlaydigan bo'lsak, yumshoq tabiatli bo'lishimiz kerak ekan. Keyingisi, xilm axloqli odamning qimmatbaho libosi
va u kiyim turlarining eng chidamli matosidir deyilar ekan. Demak, bizda xilim bir mato ekan. Mato bo'lganda ham insonga eng chidamli bo'ladigan, eng ko'pga yetadigan bir mato hisoblanar ekan. Xilim yomon nafsni daydi shamol uchirishidan asraguvchi va ikkiyuzlama munofiqlarning behuda harakatidan himoyalovchi vosita hisoblanar ekan. Demak, ushbu ta'riflar bizda xilim to'g'risida beriladi. Mana shu ta'riflarni yodlab qolishingizni tavsiya qilamiz. Chunki bu 2019-2020 yil testlarida aynan xilm va sahobat to'g'risida berilgan ta'riflar aynan so'zma-so'z tushgan va qaysi asardan olingan degan savollar kuzatilgan. Keyingisiga o'tamiz. Bizda xilm haqida berilganida, xilm haqida o'sha tanbehda Xiri tog'i bizda talmeh bo'lib ishlatiladi. Xiri tog'i talmeh bo'lib ishlatiladi. Talmeh esa o'sha asarda buyuk bir nomlarni, shaxslarni, joylarni eslab o'tib ketish bo'ladi. Demak, xilmga nisbatan o'sha Xiri tog'i bo'ladi. Xiri tog'i og'ir bo'lgani uchun uni sel bossa ham tashvishi yo'q. To'zg'oq o'simligining yaprog'i yengil bo'lganligi uchun shamolda barbod bo'ladi. Demak, Xiri tog'i og'ir bo'lganligi uchun unga hech qaysi shamol ta'sir qilmas ekan. Og'ir, bosiq bo'lganligi uchun unga hech qanaqa shamol ta'sir qilmaydi. To'zg'oq o'simligini yaprog'i yengil bo'lganligi uchun uchib ketadi. Bu to'zg'oq o'simligi o'sha moychechak deb tushunishimiz mumkin. Moychechak bitta shamol bo'lsa uchib ketadi. Ya'ni yengil bo'lganligi uchun uchib ketadi. Demak, bir xilim bizda Xiri tog'idek bardoshli bo'lishga yordam beruvchi bir vosita fazilat ekan. Endi yor uldirki o'ziga ravo ko'rmaganni do'stiga ham ravo ko'rmagan, o'zi yori uchun olmoqqa tayyor esa-da, lekin yorini bu ishda sherik qilmagan. Ushbu parcha bizda Mahbubul Qulub asaridan olingan. Ko'pchilik abituriyentlarimiz buni Ezopni hayot va ijodida keltirib ketilganligi uchun buni Ezop deb o'ylashadi. Yo'q, bu o'zimizning Alisher Navoiyning qalamiga mansub bo'lgan bayt hisoblanadi. Yor uldirki o'ziga ravo ko'rmagan sani yoriga ham ravo ko'rmagan, yori uchun olmoqqa tayyor esa-da, lekin yorini bu ishda sherik qilmagan. Bu Alisher Navoiyning baytlari hisoblanadi. Mahbubul Qulub asarida saxovat, xilmdan tashqari til va safarga ham ta'riflar berib o'tib ketiladi. Safar nima? Safar bu erituvchi va kuydiruvchi qoradir. Erish, kuyish esa er kishining vujudini toplab xomlikdan, ya'ni loylikdan tozalovchidir. Demak, safar bizda eritarkan, kuydirarkan va mana shu erish, kuyish jarayonida inson loylikdan pishiqlikka o'tarkan. Demak, bizda safar insonni toblovchi, uni pishituvchi bir omil hisoblanadi. Safar ayriliqqa uchraganlarni maqsadga yetkazuvchi va mahrumlarni murod uyiga olib kiruvchidir. Demak, bizda safar, demak, ayriliqqa uchraganlarni diydor ko'rishtiradigan, agar safar bo'ladigan bo'lsa, ya'ni o'lim bo'ladigan bo'lsa, o'limdagi insonni murodiga yetkazadigan, ya'ni foniy dunyoga yetkazadigan bir omil ekan. Safar ham xom odamlarni pishiruvchi va taomlarni singdiruvchidir. Safar kishilarni olam ajoyibotlaridan barhamat qiladi va g'aroyibotlar dunyosidan xabardor qiladi. Demak, insonni toblovchi va uni erituvchi, dunyodan xabardor qiluvchi, agar vafot etadigan bo'lsa murodiga yetkazuvchi bir omil hisoblanar ekan. Demak, insonni toblovchi bir omil bizda safar hisoblanadi. Bu ham aynan Mahbubul Qulub asarida olingan. Bundan tashqari Mahbubul Qulub asarida til haqida xuddi mana shu gaplar aytiladi. Til, ya'ni nafs joyning ham chiqadigan joyi til, jonga safo beruvchi so'zlarning ham chiqadigan joyi tildir. Mana shu savol aynan 2019-yil Davlat test markazi tomonidan tushgan savollar hisoblanadi. Demak, insonni yomonlikka eltuvchi so'zlari ham tilidan chiqadi, yaxshilikka eltuvchi, ya'ni insonga orom bag'ishlovchi so'zlar ham tilidan chiqadi tarzida bizda berilgan ekan. Bu bizni Mahbubul Qulub asaridan olingan. Sharq adabiyoti tarixiga nazar tashlaydigan bo'lsak, sharq adabiyoti tarixidagi barcha asarlar pantnoma nomida, ya'ni nasihat olarak yozilgan asarlarimiz hisoblanadi. Sharqda har doim nasihat kuchli bo'ladi. G'arb adabiyotiga nazar tashlaydigan bo'lsak esa, g'arb adabiyotida bizda voqealar rivoji, reallik kuchli bo'ladi. Sharqda esa pantnoma, nasihatnoma kuchli bo'ladi. Aynan Alisher Navoiyning mana shu Mahbubul Qulub asari ham pantnoma ruhda yozilgan asar hisoblanadi. Bundan tashqari Yusuf Xos Hojibning Qutadg'u bilik dostoni,
Shadi Serozining Guliston va Boston dostonlari, Abdurahmon Jomining Bahoriston asarlari bizga pandnoma ruhida yozilgan asar hisoblanadi. Qutad g'obilik Guliston va Boston, Bahoriston asarlari bizga pandnoma, ya'ni nasihat usulida yozilgan asar hisoblanadi. Bundan tashqari bizda Mahbubul Qulub 3ta qismdan iborat bo'lgan asar hisoblanadi. Mahbubul Qulubning birinchi asar, birinchi qismida har xil odamlarning fe'l atvori haqida berilgan. Har xil odamlarning fe'l atvori goh yaxshi, goh yomon bo'lsa fe'l atvori haqida berilgan. Endi ikkinchi qism bo'ladigan bo'lsa, yaxshi fe'lning xosiyati, yomon xislatning kasofati haqida so'z yuritiladi. Uchinchi qismda esa turli foydali kuzatishlar va misollar orqali mana shu ikkita qism bizga izohlanib beriladi. Demak, birinchi qismda har xil odamlarning fe'l atvorlari haqida, ikkinchi qismda yaxshi fe'lning xosiyati, yomon xislatning kasofat haqida, uchinchisi esa turli kuzatishlar va misollar orqali bizda mana shu ikkita qism mustahkamlanib berilgan ekan. Demak, hurmatli abituriyentlar, bizda Alisher Navoiy va uning asari hisoblangan Mahbubul Qulub haqidagi nazariy ma'lumotlarimiz mana shulardan iborat edi. Mahbubul Qulubni yana to'liq holatda o'qib chiqishingizni sizga tavsiya qilamiz, chunki biz o'sha ko'zimizga ko'ringan, ya'ni testlarda uchragan joylarini sizlarga gapirib ketishga harakat qilyapmiz. Lekin biz ham tushadigan savollarni 100% bilmaymiz. Shuning uchun siz qaytadan to'liq holatida o'qib chiqsangiz, sizga bu juda katta foyda beradi. Xo'p, keyingi mavzuyimizga o'tamiz. Bizda keyingi mavzuyimiz Muhammad Sharif Gulxani haqida bo'ladi. Muhammad Sharif Gulxani haqida biz 5-sinf darsligida masallar mavzusida Zarbul Masal asari borligi haqida tanishgan edik. Endi bugun sizlar bilan birgalikda Gulxanining hayoti va uning ijodi haqidagi ma'lumotlarga ega bo'lar ekamiz. Biz Muhammad Sharif Gulxani Qo'qonda yashab o'tgan ijodkorlarimizdan biri hisoblanadi. Va jo'shqin fe'lligi, olov qalbligi tufayli Gulxani taxallusini oladi. Uning ismi aslida Muhammad Sharif hisoblanadi. Olov qalbligi tufayli u o'ziga Gulxani taxallusini oladi. Bundan so'ng esa keyinchalik she'rlarida Jurat taxallusini ham qo'llaydi va bizgacha o'zbek, tojik tillaridagi she'rlari 12ta g'azali, Amir Umarxonga bag'ishlangan bitta qasidasi va Zarbul Masal asari yetib kelgan ekan. Demak, 12ta g'azal, bitta qasida va Zarbul Masal bizda Gulxanini ijodiga tegishli bo'lgan asarlar hisoblanadi. Qasidasi esa ahamiyat bering, Amir Umarxonga bag'ishlangan ekan. Qasida asarlar o'zi ma'lum bir shaxslarga atab yoziladigan asarlarimiz hisoblanadi. Endi Gulxanining hayoti asosan Qo'qon yoki Namanganda kechadi. U hattoki o't yoquvchi bo'lib ham ishlaydi. Ba'zi tarix kitoblarimizda u o't yoquvchi bo'lib ishlaganligi uchun ham Gulxani taxallusini olganligi haqida so'z boradi. Gulxanining bizga juda ham mashhur bo'lgan Zarbul Masal asarida masallardan tashqari maqollardan ham juda ham keng foydalaniladi. Bizda har bitta o'sha asar mobaynida ko'plab maqollar, masallardan namunalar keltiriladi. Va bundan tashqari Zarbul Masalda ahamiyat berib qaraymiz, 400 ga yaqin maqol, matal, naqllar ishlatilgan va bundan tashqari 15 tadan ortiq katta kichik masallar va hikoyatlar mavjud ekan. Demak, 400 ga yaqin maqol, matal, naqllarimiz, 15 tadan ortiq katta kichik masallarimiz mana shu Zarbul Masal asarida uchraydi. Zarbul Masal asarini ko'rinishda, ya'ni o'sha xuddi o'shunaqa ko'rinishda yozilgan bizda namunalar mavjud. Bizda mashhur hind eposi Kalila va Dimna xuddi shunaqa ko'rinishda, xuddi shunaqa usulda yozilgan. Jomining Silsilat-uz-Zahab asarlari ham bizda mana shu usulda yozilgan. Ushbu asarlardan Gulxani xabardor bo'lgan va o'zining Zarbul Masal asarini xuddi mana shu asarlar namunasi sifatida ularga o'xshatib yaratadi. Endi Yapaloqqush hikoyasi nomi bilan mashhur bo'lgan Zarbul Masal asarida bizda Yapaloqqush va Boyo'g'lining quda andalik mojarolari ko'rsatib o'tiladi. Demak, qushlar yordamida, qushlar vositasida bizda ushbu asar yoritib beriladi. Qush misol esa bizda mumtoz adabiyotimizda juda ko'p uchraydigan timsollardan biri hisoblanadi. Endi Zarbul Masalda keltirilgan masallar va ularning ma'nolari haqida gaplashar ekamiz. Maymun bilan najjor masali beriladi. Bizda maymun bilan najjor masalida o'sha najjor, ya'ni o'tinchi o'rmonga kelib o'tin kesmoqchi bo'ladi. O'sha o'tin kesganida uni ishi
juda ham osonligini ko'rib, maymun ham shu ishni qilib ko'rmoqchi bo'ladi. Lekin uning dumi o'sha o'tin kesganida o'tinga tiqilib qoladi. Demak, u qo'lidan kelmagan ishni qilganligi uchun va ustozsiz amalga oshirganligi uchun mana shunday sharmanda bo'ladi. Demak, inson har doim qo'lidan kelgan ishni qilishi va bir masalani, bir hunarni o'rganmoqchimi, uning har doim ustoz bo'lishi kerakligi ko'rsatiladi. Keyingi masalimizda toshbaqa va chayon. Toshbaqa va chayonda bir kuni toshbaqa bilan chayon o'zaro do'st tutunishadi. Toshbaqa bilan chayon o'sha do'st tutunganida lekin baribir chayonning ishi chaqish bo'ladi. Toshbaqani baribir u chaqadi. Demak, inson o'ziga teng keladigan, o'ziga mos bo'lgan insonlar bilan do'st tutunishi kerak bo'ladi. Toshbaqa balki chayon ham yaxshi do'st bo'lgandir, lekin uning baribir ishi chaqish bo'ladi. Demak, toshbaqaniki beozorlik, chayonniki chaqish. Demak, bu ikkala do'st bir-biriga mos tushmaydi. Toshbaqa bilan chayonda do'st tanlashda adashmaslik haqida bizda so'z bor ekan. Tuya bilan botaloq masalida bizda qo'lida o'zini erki bo'lmagan insonlar haqida so'z yuritilardi. Demak, erki o'zida bo'lmagan insonlar haqida, tuya bilan botaloq masalida, do'st tanlashda adashmaslik haqida esa toshbaqa va chayon masalida qo'lidan kelmaydigan ishlarga qilib, ishlarni qilib inson sharmanda bo'lib qolish kerakligi, qolishi mumkinligi bizda maymun bilan najjor masalida aytiladi. Bundan tashqari Zarbul Masal asarida Yodgor Po'stindoz haqida ham bizda hikoyat beriladi. Yodgor Po'stindozni aytishda, Yodgor Po'stindoz o'sha yodgor otliq bir inson bo'lgan, lekin u juda ham aldoqchi bo'ladi. Aldoqchiligini qayerdan bilamiz? U gaplarida 10 yoshida Nuh payg'ambarni o'sha Nuh payg'ambar azobda qolganligida unga borib yordam berganligini. 15 yoshida esa Ibrohim payg'ambar bilan birgalikda kofirlar bilan urushganligini. 25 yoshida esa Hoja Ahmad Yassaviy xonaqohini qurilishida o'zi borib loy tepganligini aytadigan inson hisoblanadi. Lekin uni o'zini ko'radigan bo'lsak, o'sha tikkan narsalaridan, ya'ni choklarini ikkita barmoq yoki bitta barmoq qo'l sig'ishini aytadi. Demak, u ishini ustasi bo'lmaydi. Yolg'on gapiradigan insonlarni ishi xuddi shunaqa holatda bo'lishi bizga Yodgor Po'stindoz hikoyatida keltiriladi. Demak bizda Muhammad Sharif Gulxaniyning qalamiga mansub bo'lgan Zarbul Masalda bir qancha naqllar va Yodgor Po'stindoz haqida tuya bilan botaloq, toshbaqa bilan chayon, maymun va najjor masallari beriladi. Demak, masallarning qisqacha bayoni va ular haqida bo'lgan so'zlar mana shulardan iborat ekan. Keyingi mavzumizga o'tamiz. Bizda keyingi mavzuimiz Avaz O'tar. Avaz O'tar bizda Xorazm viloyatida tavallud topgan Avaz O'tar o'g'li hunarmand oilasida tug'iladi. Otasi Polvon Niyoz O'tar gadoy Niyoz o'g'li sartaroshlik bilan shug'ullanadi. Demak, Avaz O'tar sartarosh oilasida tavallud topgan ekan. Endi sartaroshlik bilan shug'ullanadi, lekin sartaroshlik bilan shug'ullanishdan tashqari adabiyotga ham juda ham ixlosi baland inson hisoblanadi. O'z zamonasining yetuk adiblari hisoblangan Ogahi, Komil Xorazmiy, Mujrib Xonaqohi bayoniylari bilan birgalikda do'stona munosabat o'rnatganligini biz ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Ushbu ijodkorlar bilan Avaz O'tarning otasi, ya'ni Polvon Niyoz O'tar gadoy Niyoz o'g'li do'st tutingan Avaz O'tar emas. Polvon Niyoz O'tar gadoy Niyoz o'g'li bizga, ya'ni o'sha Avaz O'tarni otasi ular bilan yaxshi munosabatda bo'lgan. Ogahi, Komil Xorazmiy, Mujrib Xonaqohi va bayoniy bilan birgalikda. Avaz O'tar 8 yoshida maktabga boradi va maktabdan so'ng u o'zini ta'limini madrasada davom ettiradi. Ya'ni madrasa hozirgi oliy ta'limlarga teng keladi. Madrasada davom etadi. U Hofiz, Nizomiy, Jomiy, Lutfiy, Navoiy, Fuzuliylarning ijodini, ya'ni yirik nomayondalarning ijodini sevib o'qiydi. Munis Ogahi Komil va Feruz bilan do'st tutinib, ular ta'sirida she'rlar yozishni boshlaydi. Bundan tashqari shoir o'z she'rlarida devon tuzadi. Devonini Saodat ul Iqbol deb ataydi. Asarlar to'plami bir necha marta nashr qilinadi. Demak, Avaz O'tarning qalamiga mansub bo'lgan, bizga ma'lum bo'lgan asarimiz Saodat ul Iqbol deb atalardi. Avaz O'tar turli mavzularda qalam tebratadi, lekin uning asosiy mavzulari o'sha insonni ta'lim olishga, tilni bilishga undovchi asarlar hisoblanar ekan. Ma'rifatli bo'lishga da'vat qiladigan asarlar desak ham bo'ladi. Ular orasida til she'ri juda ham katta ahamiyatga ega. Avaz O'tar o'zining she'rida
tilni robidayi olamiyondir. Ya'ni til bilganni el bilishini o'zini she'rlarida aytib ketadi. Ona tilidek xuddi o'zini ona tilidagi boshqa tillarni xuddi shu darajada o'zini ona tilisidek bilish bu insonga foydali kon ekanligini u o'zining til she'rida aytib o'tib ketadi. Va bundan tashqari Avaz Otar qalamiga mansub bo'lgan maktab she'rida ham bor. Maktab madaniyat manbai ekanligini ta'riflaydi. Avaz xizmatini qil oliy ocharg'i endi maktab kim baloyi jahli nodonlikni barbod etguvsi maktab. Ya'ni baloni, jahlni, nodonlikni barbod etuvchi bizda narsa bizda maktab hisoblanar ekan. Demak, endi Avaz Otar maktab ochishga himmat qilishi haqida bizda keltirilgan ekan. Demak, Avaz Otarni til maktab she'rlariga qaraydigan bo'lsak, Avaz Otar insonlarni, ya'ni xalqni ma'rifatli bo'lishga chorlovchi shoir ekanligini ko'rardi. Avaz Otarni til she'riga ahamiyat beramiz. Har tilni biluv endi bani odami jondir. Til vositayi robitayi olamiyondir deyiladi. Demak, o'sha til aloqa vositasi ekanligini, insonni olamlarga ochilishiga yordam beruvchi manba til ekanligini bizda til she'rida aytib o'tib ketadi. G'ayri tilni say qiling bilgani yoshlar, kim ilmu hunar bilan kim oldin ayondir. Demak, yoshlar g'ayri tillarni o'rganishga say harakat qilishi haqida Avaz Otar o'zining til she'rida aytar ekan. Bundan tashqari maktab she'riga ahamiyat beramiz. Maktab she'rida ochinglar millati vayronni obod etguvsi maktab. O'qisin yoshlarimiz ko'nglini shod etguvsi maktab. Demak, o'sha maktab ochish kerakligini, millatni vayron bo'lganligiga maktab malham bo'lishini, yoshlar o'qishi kerakligini va ana shu yoshlar o'qiganida ko'ngillar shod bo'lishini maktab she'rida Avaz Otar aytib o'tgan ekan. Demak, mana shu maktab til she'rlariga ahamiyat beradigan bo'lsak, asosiy maqsad yoshlarni bilimli bo'lishi va ularni maktablarda o'qib, turli tillarni o'z ona tillaridek bilishi hisoblanadi. Endi bundan tashqari Avaz Otar qalamiga mansub bo'lgan Fidoyi xalqim she'ri ham mavjud. Fidoyi xalqim she'rida Fidoyi xalqim o'lsin tanda jonim bo'lib qurbon anga ruhi ravonim, ya'ni o'sha xalqqa o'zini fido qilishini, ruhini qurbon qilishga, jonini qurbon qilishga tayyor ekanligi bizni Fidoyi xalqim she'rida aytiladi. Va mana shu joyga ahamiyat beramiz, hurmatli abituriyentlar. Umidim yashasin maktab bolasi. Alar har biri she'ri jayonimdir deb aytiladi. Avaz Otarni umidi yashasin maktab bolasi. Alar har biri bir she'ri jayonimdir. Ya'ni o'sha she'rdek inson, o'sha she'rdek mart bo'lishchi, bizda maktabda o'qigan insonlarni she'rdek mart bo'lishi bizda Avaz Otarni Fidoyi xalqim she'rida berilgan va bu Avaz Otarning umidi o'laroq tasvirlangan. Bundan tashqari Avaz Otar mana bu test ham bu ushbu baytlar test sifatida ham berilgan. Avaz kim nazin elin chaloqidir men, boshin olmoqqa xonning toqidir men. Mana shu misralar kimni qalamiga tegishli berilgan. Demak, bu Avaz Otar qalamiga tegishli bo'lgan baytlar hisoblanadi. Demak, hurmatli abituriyentlar, bugun biz sizlar bilan birgalikda tanishib chiqmoqchi bo'lgan mavzularimiz mana shulardan iborat. Alisher Navoiy, Muhammad Sharif Gulxani, Avaz Otar haqida nazariy ma'lumotlar va ularning ijod namunalari bilan sizlar bilan tanishib chiqdik. Ushbu video darslarni do'stlaringiz bilan ham ulashing va ularga adabiyotni oson onlayn o'rganishlarda o'z yordamingizni bering. Hayat salomat bo'ling.